Bugun mamlakatimizda muhim ijtimoiy siyosiy voqea. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlarga saylovlar qizg'in davom etyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanidagi 162 saylov uchastkasida ovoz berdi. Davlatimiz rahbari saylovchilar bilan suhbatlashdi va birgalikda suratga tushdi. Birinchi marta ovoz bergan yoshlar, ota-onasi bilan kelgan bolalarning o'qishlariga rivoj tiladi.